Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz yurttaşlar, bütün dünyada öz rızkını terip, Hak Subhanahu ve Taala'nın razılığını kıdırıp yürgen Ahli İslam, Ahli İman, Aka Uka Opa Singil, Müslüman Braderler. Bugün inşallah Şaban ayının ahirigi gününde turibmiz. Hak Subhanahu ve Taala nasip kılsa bugünden inşallah taravih namazlarını okuyemiz ve ertadan saharlikke turamiz. Hak Subhanahu ve Taala'nın fazlı merhameti bilen Ramazan ayiga kirip geldik. Kirib kelish arafasidamiz. Mana bu oyini barchalarimizga o'zi muborak qilsin. Qalblarimizdagi ezgu niyat maqsadlarimizga Ramazoni Karim Sharif muborak sharofati bilan yetqazsin. Ixloslarimizni ziyoda qilsin. Kasal bemorlarimizga shu kunlarda Haq subhanahu va taolo shifoi ojil marhamat qilsin. Ramazon oyida erisholmay qolgan juda ko'p maqsadlarimiz amalga oshishligini ko'zimiz ko'rib quvonsin. Dinimizga amal qilib borishligimizda o'zi bizga kuch-quvvat ato qilsin. 9 oy inson ona qornida yashaydi va yer yuziga tug'ilib yangi hayot boshlaydi. Onadan tug'ilgandek degan kalima insonga u gunohdan poklik ma'nosida majozan ishlatiladi. 9 oy o'tib biz Ramazon sharifning ro'barosida turibmiz. Ya'ni bugun onadan tug'ilgandek bo'lishga imkoniyatimiz. O'sha imkoniyatning bo'sag'asida turibmiz. Haq subhanahu va taolo bu imkoniyatdan to'g'ri foydalanib qolishligimizda o'zi yordamchimiz bo'lsin. O'zining rahmatiga, tavfiqiga suyanamiz. Xatolarimiz, nuqsonlarimiz ko'p. Agar ibodatlarimizni sanaydigan bo'lsak, arzimas ibodatlar. Haq subhanahu va taolo o'sha arzimas sanaydigan biz ibodatlarimizni o'zi qabul qilsin. Jannatlarda abadiy rohatlar uchun badal qilsin. O'zining fazliga barchalarimizni erishtirsin. Odatda mana taravih bilan kirib boramiz. Taravih namozi Ahli sunna val jamoa ulamolarining nazdida 20 rakat. Bu Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida ijmo sukuti bilan sobit bo'lgan. Hazrat Umar 20 rakat Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ning orqalarida jamlanib taravih namoz o'qishligiga ijtihod qilganlar va ni'ma hadihil bid'a deganlar. Bu bid'a ne kadar acayip yangilik bo'ldi deganlar. Mana shu asosga suyanib mazhab ulamolari asosan tarovihning 20 rakat ekanligini aytishadi. Albatta 20 rakat namoz o'qishligimiz iftorlikdan keyin xufton o'qib, xuftonni sunnatidan keyin o'qishligimiz sunnat muakkadalardan hisoblanadi. Lekin bugun ijtimoiy holat, vaziyat pandemiya sababli masjidlarga bora olmaymiz. Haq subhanahu va taolo bu ne'matning ne kadar qadriga yetishligimizni balki imtihon qilayotgandir. Mana bu imtihonlarda biz masjidlarimizga yana qayta qovushish, jamoatlarga yana bemalol borib ibodatlar qilish ne'matiga musharraf bo'lishimiz haqida ham duolarimizda bir-birimizni eslaylik. Haq taolo bu kunlarda bu imtihonlardan yorug' yuz bilan chiqib olishligimizda o'zi bizlarga madadkor bo'lsin. Taravih namozlarini demak vaziyatdan kelib chiqib uylarda o'qiymiz. Uyda, uy ichida, oila bilan jamoat o'qishlikda xaraj yo'q. Albatta 20 rakat, 2 rakatdan bilgan suralarni o'qish afzal hisoblanadi. Undan tashqari xatimlar, ya'ni muboshoratan jonli efirlarda onlayn tarzida tashkil qilinyapti. Diniy idoramiz, ulamolar kengashi, mas'ul xodimlar qorilarni tayin qilishyapti. Toshkentda alohida qorilar bu masalalarga
mas'ul qilingan Namanganda, Andijonda, butun O'zbekiston viloyatlarida butun O'zbekiston viloyatlarida ma'lum va mashhur bo'lgan qorilarimiz onlayn tarzda xatmlarni o'qib berishadi. Va albatta bu vaziyatlarda tartibga itoat qilishligimiz bu hammalarimizni shariatimiz ko'rsatgan yo'nalishda intizomga amal qilishimizga sabab bo'ladi. Hargiz birodarlar, hargiz iftorliklar qilib, yaqin qo'ni qo'shni qarindoshlarni chaqirib, iftorliklar uchun jamoalar qilishlikka urinmaganimiz ma'qul. Iftorlikning savobidan qanday bahramand bo'laman degan savolga ulamolar javob beradiki, iftorlik uchun ajratgan mablag'ingizni qo'shningizga yoki xayriya tashkilotlariga bugun o'sha ko'ngilli bo'lib xayriyalarni tarqatayotgan guruhlarga, yigitlarga topshirsangiz, nurun ala nur bo'ladi. Ular bu xayriyalarni joyiga yetkazishadi. O'sha iftorlikda Payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarida kelgan ro'zador kishini iftorlik qildirgan odam uning ro'zasini ajridan bahramand bo'ladi degan ma'nodagi hadisning ajriga inshaalloh shu yo'l bilan ham dohil bo'linadi. Ilgari qadimda taroveh namozini oldingi tuzum, ya'ni ateistik tuzum mutlaqo taqiqlagan. Qorilarimiz berkinib, uylarini ichida derazalarga pardalar tortib, bir narsa qilib o'qib xatmlarini qilishardi. Endi bugun unday vaziyat emas. Bugun barchamiz majburiy vaziyatdamiz. Ya'ni bu shaxslar tomonidan majburlangan vaziyat emas. Buni umumiy balvo deydi shariatda. Ya'ni tabiiy tarzda majburmiz. Bu tabiiy tarzda majbur bo'lgan vaziyatimizda berkinib jamoat bo'lib xatmlar qilishligimiz, odamlarni uyimizga taklif qilib, ya'ni o'sha yashirin bo'lsa-da xatmlar qilamiz deyish to'g'ri emas. Shar'iy maqsadlarga zid hisoblanadi. Ularni ham ogohlantirishimiz kerak. Xatmlar qanday bo'ladi? Xatmlar onlayn tarzda bo'ladi. Eshitib o'tiriladi. Ba'zi birodarlar aytayapti, ya'ni telefon bo'lib qolsa davom etsa bo'ladimi yoki shunga o'xshagan har xil savollar bor. O'zi odatda shu taroveh namozimizni 2 rakat o'qigandan keyin Qur'oni Karimni ochib, onlayn xatmlarga qarab turaylik. Onlayn doim bo'lib turadi, inshaalloh bu to'xtamasdan o'qiladi. Va o'sha xatmlarni bir betmi, 2 bet o'qigandan keyin yana 2 rakat o'qiylik, keyin kelgan joydan yana davom ettiraylik. Mana shunga o'xshagan o'zimizni sharoitimiz, hali bu birinchi tajriba, bizni hayotimizda endi uchragan tajriba, hozir shu vaziyatda taklif bo'lyapti. Inshaalloh o'rniga tushib ketsa kerak. Roza ichida, ro'zai muborak ramazonlar roza tutgan og'iz holda inshaalloh bularni tajribasini ko'ramiz. Iftorlikdan keyin albatta duolarda butun millatni, butun ummatning haqqini esdan chiqarmaylik. Bu duolarda har bir mazlumning, har bir miskinning, bevaning, bechoraning haqqi bor. Ularning haqqida ham duo qilaylik. Alloh taolo qarzdorlarga ham najot bersin, qiynalganlarga o'zi yengillik ato qilsin. Xosatan musofirchilikda qolib ketgan, o'z yurtiga qaytib kela olmay turgan birodarlarimiz bor. Haq taolo ularga to'zim bersin, sabrlarini ziyoda qilsin, qilayotgan sabrlariga ulkan ajrlar bersin. Ramazon sharif tarix islomda, islom tarixida fathlar oyi nomi bilan mashhur. Badr g'azoti Ramazonda bo'lgan. Makka fathi Ramazonda bo'lgan. Istanbul, Konstantiniya fathi Ramazonda bo'lgan. Quddusning birinchi fathi Ramazonda bo'lgan. Ramazon shunday bir ajoyib oyki, islom ummati bu oyda har doim fathlarni ko'rib ko'zi quvongan. Undan tashqari bugun biz bu Ramazon oyida gunohlarimiz ustidan fath qilishlikni, hasad, adovat, o'zaro kelishmovchilik kabi ummat ichidagi tafriqalardan g'alaba qilishligimizni, ahli bid'atlarning unini o'chirib qo'yadigan, ahli sunnaning kuchli, quvvatli dalillariga ega bo'ladigan oy bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Bugun qisqaroq tabrik uchun shu gaplarni aytay dedim. Haq taolo barchalarimizni o'zining dinida sobit qadam qilsin, ummatni bu yuksalib kelayotgan avlodini, kelajak
avlatlar uchun yaxshi o'rnak namuna qoldiradigan saviyaga o'zi chiqarsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana an alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.